birovlarning haqqi masalasida. Haq masalasida kuchi iski bo'lib olgan ba'zilar. Shartnoma qilasiz, oldi-berdi qilasiz, gaplashasiz, shartnomani tuzib bo'lgandan keyin ozgina qaraydi, qarasa soddasiz, dokument hujjatlarini o'ziga qilib olgan, sizni uxlatadi. Ve meni haqqim bor bu joyda deseyiz, yo'q, seni haqqing yo'q, bir tiyin haqqing yo'q deydi. Voy Allohdan qo'rqqin deseyiz, qayerga borsang bor deydi. Men ko'chada tanishlarim bor, falonchi pistonchilar bilan yaqinman, nima deysan deydi. Voy bu noto'g'ri bu, men mazlumman, duo qilsam yomon bo'ladi haqqimga desa qo'rqmayman men deydi. Mana bundaylar tavba qilish kerak. Darrov oldi-berdi masalasida umr oz qisqa birodarlar. Yuzma-yuz kelib uzr ma'zurini aytib haqqini berish kerak. Birovning haqqini berish kerak. Hozir puli bo'lmasa e'tirof qilish kerak. Pulim yo'q, lekin haqiqatda seni haqqingni yedim deyish kerak. Lekin demasa, demasin. Natijasini kutsin. Birovning haqqini yegan odam shahid bo'lsa ham jannatga kira olmaydi. Birovning haqqini yegan odam, nohaq yegan odam shahid bo'lsa ham jannatga kira olmaydi. Qarzi to'laydi oldi. To'laydi qarzini. Hina ma raddattu ya rabbal 'ibadi wa antashat ruhi.